Tomini yopolmayapti, qish kelib qoldi. Qarzga tunuka olsin, bu zarurat. Tomni yopdi, eshik romga pul yetmayapti, qarzga olsin, bu ham zarurat. Ko'mir kerak, qish kelib qoldi, bu zarurat. Shunaqa zaruratmi shu do'konda sotilayotgan narsalar? Ha, birodarlar, nasiyaga berishlik shariatda joiz. Nasiyaga bir narsa olishlik mumkin muhtoj odamga. Faqat o'sha olayotgan narsamiz zaruratmi? Qani shunaqa bir nasiya do'kon bo'lsa, shunaqa muhtoj bo'lgan qurilish materiali sotsa odamlarga. Qish kelib qolgan paytda ochib qo'ysa, tunuka bo'limi nasiyaga beramiz deb. Chunki zarurat bo'lib qoldi odamlar. Yo ko'mirni nasiyaga bersa qishda. Yo'q, biz ana shu nasiya do'konlardan olayotgan narsalarimiz va bolalarimiz olayotgan narsalar kamoliyot. Usiz ham kuningiz o'tayotdi. Hayotda qarz tufayli halok bo'lganlar juda ham ko'p. Hozirgi kunda qarzi yo'q odamni topish qiyin. Deyarli hammani qarzi bor desak adashmasak kerak. Kimdir bankdan olgan qarzni, kimdir boshqadan olgan. Ha, ba'zilar zarurat uchun olgan bo'lishi mumkin. Lekin ayrim odamlar, ehtimol ko'pchilik zarurat bo'lmagan narsa uchun qarz olgan. Takror aytamiz, biz qarzdan ehtiyot bo'lish kerak deyotganimizda qanaqa qarzni nazarda tutyapmiz? Kamoliyot, zebi zinat, zarurat bo'lmagan narsalarni qarzga olishdan ehtiyot bo'lishni chaqiryapmiz.